Yoshlarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi kurashish maqsadida Navoiy shahridagi 20-sonli maktabda Hayot go'zal yashash uchun 1001 sabab aksiyasi doirasida ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Jarayonda ishtirok etgan muhbirimiz mavzuga batafsil to'xtaladi. Bolaning ta'lim olish davridagi eng ko'p vaqti maktabda o'tadi. Hayotga moslashishi, dunyo qarashi, shakllanishi hamda ma'lum kasbga ega bo'lib hayotga tayyor bo'lishda maktabning o'rni beqiyos. Jarayonda yosh avlodning ham ma'nan, ham jismonan sog'lom, oilasiga, yurtiga fidoi bo'lib o'sishida maktab, oila, mahalla hamkorligi muhimligi alohida qayd etildi. Tadbir doirasida o'quvchilar o'rtasida rasmlar tanlovi, shaxmat, shashka musobaqalari tashkil etildi. Yosh qozonlarda milliy taomlarimiz pishirildi. Maktabning faol yoshlari o'z iqtidorlarini namoyish etishdi. Shuningdek, tadbir doirasida o'quvchilar tomonidan yaratilgan ijodiy ishlar namoyish etildi. Milliy qadriyatlarimiz yanada chiroy ochib, yig'ilganlar qalbiga quvonch baxsh etdi. Shu bilan birga bolajonlarning badiiy chiqishlari esa tadbir ishtirokchilariga bayramona kayfiyat ulashdi. Hayot go'zal, yashash uchun 1001 sabab aksiyasi o'tkazilmoqda. Bu aksiya doirasida o'quvchilarni kasb-hunarga yo'naltirish va zo'ravonlikka qarshi kurashish borasida bu tadbirlar tashkil qilingan. Bu tadbirlarga butun 1 sinfdan to maktabimizda 11 sinfgacha o'quvchilari jalb qilingan. Aksiya doirasida o'quvchilar o'zining iqtidorlarini namoyish qilgan holatda faol ishtirok etyapti. Undan tashqari maktabimizda turli xil trening mashg'ulotlari, har xil zo'ravonlikka qarshi tadbirlar, kasb-hunarga yo'naltirish bo'yicha har xil tadbirlar namoyish etilyapti. Bunda ota-onalar hattoki jalb qilingan, o'qituvchilar jalb qilingan bu tadbirlarga. O'tkazib kelinayotgan bu kabi tadbirlar yoshlar ma'naviyatini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etadi.